Ağası falan var canım. Hey mehresi avarsan. Hey kayısı sada burcuna. Hey davhar şak varsan. Hey kayısı hutamın aması. Hey davayı da darsa. Hey kayısı canan zamı. Ağlayı gül ağlısa. Hey söylemem ağay salam. Thank you.
sana sırım açma hey. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gelmedi hey, kara göz gelmedi. Gelmedi hop. Peş. Ben de bir öldürün.
göz boy boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gelmeri, kara göz gelmeri. Ala göz gelmeri, kara göz gelmeri. Ala göz gelmeri, kara göz gelmeri. Ama. Siz uchun shoq-shoq qo'shib kelgan ustoz san'atkorimiz Sohibjon To'xtayevga qolaversa bugungi kechamizga mehmon san'atkor sifatida tashrif buyurgan Umidjon Saidxulovga ustoz san'atkorimizga kattakon rahmat deymiz ustoz ovozingizga ovoq san'atingizga san'at qo'shaversan hali oldinda albatta Umidjon Saidxulov ustozimizdan shoq-shoq qo'shib bo'ladi undan oldin bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra tabrik so'zlari juda ko'p nomlari chiqqan mehmonlarimizni tezroq yaqinroq kelishlarini qolaversa qisqaroq niyat qilishlarini iltimos qilaman. Hozir davra mikrofoni qarshisiga o'zgacha hurmat ehtirom ila Buxoro shahri azimdan tashrif buyurgan Farhod akamiz borlar. Marhamat, Farhod aka yaqinroq kelasiz. Buxoro shahri azimdan tashrif buyurgan mehmonimiz Farhod akamizda. Davra mikrofoni qarshisiga yaqinroq cholaymiz. Undan keyin Piri badavlat onaxonlarimiz nomidan oltin momamiz borlar. Oltin momamizdan chiroyli go'zal niyat tinglaymiz. Unga qadar Farhod aka yaqinroq kelasiz. Sizni chiroyli niyatlaringizga quloq tutamiz. O'zbekka o'xshatish topmoq muammo. O'xshasa o'ziga o'xshaydi o'zbek. Boshqa millatlarni bilmadim aslo dunyoda. Bolam deb yashaydi o'zbek. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa uning uchun. O'g'limi otashimdan yaralgan uchquni, qizimi parilardan chehrasi gulguni. Yuzlar lolam deb yashaydi o'zbek. Ehtirom etganga ehromlari bor. Kekkayganga bo'yin egmaydi zinhora. Beshigida jajji islomlari bor. Tosh o'tmas qo'rg'onga o'xshaydi o'zbek. Ilohim o'zbegimizga jannat makon olkamizga ko'z tegmasin deya marhamat. Farhod aka yaqinroq kelasiz chiroyli niyatlaringizga quloqdamiz. Undan keyin albatta piri badavlat onaxonlarimiz nomidan oltin momamizdan chiroyli niyat tinglaymiz. Azlar albatta bugungi kechamizning eng aziz mehmoni bo'lib kechamizda ayollarimiz, onajonlarimiz, ustozlarimiz nomidan maktabgacha ta'lim tarbiya maktabi nomidan albatta bog'cha ishchi xodimlar nomidan Oqila ustozimiz borlar. Oqila ustoz siz ham yaqinroq kelasiz. Bugun ustozimizdan ham chiroyli niyat tinglaymiz. Ustoz degani ulug' nomga sodiqsiz, shogirdlarga qattiq quli odilsiz, qalbi toza, yuzini ro'paktasiz, dard ko'rmasin. Ustoz ko'zi qoshingiz ilohimsiz 100 yoshlarga kiringiz shogirdlarga mehr berdingiz so'z san'atini sehr berdingiz shogirdlarim bolalarim jonim dedingiz ustozginami 100 yoshlarga kiringiz doim shunday faqat yaxshi kunda yuringiz deya marhamat ustozimiz Oqil ustozimizni yaqinroq cholaymiz qolaversa Buxoro shahri azimdan tashrif buyurgan Farhod akamizni ham yaqinroq cholaymiz Farhod aka chaqiroq kelasiz undan keyin piri badavlat onaxonlarimiz nomidan Oltin momamiz borlar marhamat. Oltin momo siz ham yaqinroq kelasiz. Chiroyli niyatlaringizga quloq tutamiz. Siz uchun oltindan haykal tiklasammi? Butun borlig'imni baxshida etsammi? Tortgan bir lahzalik zahmatingizga barobar kelarmikan? Munis voladam. Albatta oltin momamizni bezovta qilmagan holda onajonimizni yonlariga borib chiroyli niyat tinglaymiz. Onasi bor insonning bu dunyoda kami yo'q. Bir chimdan osh qolsa ham Bolam seni ye qornim to'q degani so'zlarini eslab neta ko'zlarimdan ham yolg'on ekani bu so'zlari meni o'ylarkan onam. Onajon chiroyli niyatlaringizga barchamiz birgalikda quloq tutamiz. Marhamat. Rahmat akajon. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli va aziz davra qatnashchilari. Bugun mana bu yerga yig'ilishimizning asosiy sababchilari bo'lmoq Davra to'rini bezatib o'zining hurmat va ehtiromlarini bajo qilayotgan qizimiz Adolatxon, o'g'limiz Ergashxonlarning baxt va nikoh kechalari ekan. Ushbu fursatdan foydalanib, men ham bu 2 yoshga uzoq umr
baxt saadat, sıhhat salomatlik tilayman. Doimo baxtli saadatli bo'lib yursinlar. Yangi qurayotgan oilalari baxtli saadatli bo'lsin. Alloh nazari tushgan ajoyib bir oila bo'lsinlar. O'g'illi qizli bo'lib, bu yil shu vaqt nasib bo'lsa beshik to'ylarida ham ishtirok qilaylik. Hamda yana bir bor shaxsan o'z nomimdan, oila a'zolarim nomidan, qolaversa ko'chamiz nomidan olingan sovg'amiz bor, shuni topshirishga ruxsat berasizlar. Hamda yana o'zim oilam nomidan olgan sovg'amiz ham bor, shuni topshirishga ruxsat berasizlar. Siz berganingiz uchun rahmat. İyi yaşayın anacan, çırayla niyetler için teşekkür ederiz. Bir de karşıya içeri veririz. Siz de ne makette? Oltin momo chiroyli niyatlari uchun tashakkur deymiz. Marhamat, ana endi Farhod akamizni yaqinroq chorlaymiz. Buxoro shahri azimdan tashrif buyurganlar. Marhamat, Farhod aka yaqinroq kelasiz. Qolaversa, Oqil ustozimizni ham yaqinroq chorlaymiz. Biz e'lon qildik, kelmasalar xafa bo'lish yo'q. Albatta xalqimiz raqsga tushaman deb shay bo'lib turibdilar. Marhamat, yaqinroq kelasiz. Qolaversa, kiyo turamizni singiljonisi Samiyaxon, siz ham yaqinroq kelasiz. Albatta Kiyotaramızda singiljonni Samiyaxonni ham yaqinroq chorlaymiz. Marhamat, yaqinroq kelasiz. Marhamat, Kiyotaramızda opajonisi Samiyaxon yaqinroq kelasiz. Qani Samiyaxon opajon yaqinroq kelasiz. Siz ham qolaversa Oqil opamizni ham yaqinroq chorlaymiz. Ustoz, chaqqaroq kelasiz. Xalqimiz kutib turibdilar. Chiroyli niyatingizga quloqdamiz. Undan keyin Kiyotaramız opajonisi Samiya opamizdan chiroyli niyat, undan keyin Kiyotaramızni opajonisi uchun kutilmagan sovg'alari bor. Assalomu alaykum ustoz, xush ko'rdik. Tabiatda shunday qoida bo'lsa, inson yana bir bor dunyoga kelsa, yana bir bor tug'ilib, yanagi safar yana qaytib yana seni sevardim. Ossalar ham ming marta dorga, ko'ngil bermoq gunoh miyorga, kulsalar ham men oshiq zorga, yana qaytib yana seni sevardim. Assalomu alaykum. Fayzli kechaning mehribon, aziz, mutabar, qadri qadridan baland mezmonlari yu mehmonlari. Bugungi visol oqshomining qirol va qirolichasi. Mana bugun bizning 18-chi maktabgacha ta'lim tashkilotining eng quvnoq, yoqimtoy, jajji farishta qizalog'i Adolatxon va ukam Ergashjonlarning baxt va visol oqshomiga yig'ilgan ekanmiz. Men o'zim nomimdan, oilam nomidan shu 18-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti ishchi xodimlari nomidan va shu bog'chamizning farishtalari jajji bolajonlarimiz nomidan bu ikkala yoshga ulkan baxt, Allohdan ulkan baxt, barcha orzular ro'yobini uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilayman. Ilohim ota-onasi baxtiga hamisha baxtiyor bo'lsin, o'g'illi qizli bo'lsin. Har doim shunday xonadonlarda yaxshi kunlar bo'lsin. Yaxshi kunlarda shu yaxshi insonlar bilan diydorlashishni Alloh nasib aylasin. Izingda toptalgan xazonlar misol. Qiblaga termulib qarayveraman. Ayt qachon kelasan? Yana bir bora men seni Xudodan so'rayveraman. Armonman, otashman, dengizman, nurman. Jismi jahoningni o'rayveraman. Ayt qanday topasan qochmoqqa imkon? Men seni Xudodan so'rayveraman. Adolatxon singlim, baxtli bo'l. Baxt tilayman. Ey yashang ustoz, chiroyli niyatlar uchun tashakkur deymiz. Ana endi kiyotiramiz opajonisi Samiyaxon, yonimga yaqinroq kelasiz. O'zim siz uchun niyat qilib beraman. O'zim she'r aytaman. Kiyotiramiz talabiga binoan opajonim uchun eng go'zal she'rni sizga hadiya qilaman. Qiz yo'q uyda sarin sabo ismaydi. Qiz yo'q uyda jambil rayhon o'smaydi. O'g'illarning ota bilan ishi yo'q, qiz otasini har qadamda eslaydi. Ko'zlariga surgay bosgan izingiz qay o'g'ildan kamdir ayting qizingiz. Qiz yo'q uyda tonglar erta otmaydi. Ayvonda oy, tomda oftob yotmaydi. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadimi? Qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Samiyaxon, ukajoningiz siz uchun atagan sovg'a bor ekan. Bitta qarsi opa ukalar uchun qarsillatib chalib beramiz. Mehr oqibatingizga ko'z tegmasin.
bahorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Azizlarim, suyganlarim, dildan mehr qo'yganlarim, birga davron surganlarim, aziz opa singillarim. Siz borsizki bag'rim butun, bo'lmagayman g'amga tutqun, shukr qilay siz bor uchun, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, baxtimga yaxshiyam siz bor, aziz opa singillarim. Yıldızlı bir nervan uru, yürünler ey minge kiri, aziz opa singillerim. Sizler minin kiregimsiz, hayatta getirgeyimsiz, urup turgen yüregimsiz, aziz opa singillerim. Baxtimga siz omon bo'ling, g'amlar ko'rmay shodon yuring, farzandlarning baxtin ko'ring, aziz opa singillarim. Jiyanlarim baxtin ko'ring, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, xafa bo'lmang yuqlolmasam, aziz opa singillarim. Qorda yoppoq ko'ngillarim, bog'imda rayhon gullarim, ranjimang siz yuqlolmasam, aziz opa singillarim. Xafa bo'lmang yuqlolmasam, aziz opa singillarim. Donni bosib o'tsa bo'lar opangiz uchun, jonni fido qilish mumkin opangiz uchun. Ota uyda tug'ilish bor, qolish yo'qdir. Singillarni yo'qlab turing ko'ngil uchun. Opa singillarga qolaversa, opajon ukajonlarga ko'z tegmasin. Bitta qarsa ichalib beramiz. Sizlar uchun albatta mehmon san'atkorimiz Bobo Murod Xudayev kuylaydilar. To'ylar muborak bo'lsin. Gözüm gözüne düştü, gözüm ebi kamaştı, kaşını kakıp koydun ay sana duvam yaraştı. Gözüm gözüne düştü, gözüm ebi kamaştı, kaşını kakıp koydun ay sana duvam yaraştı. Yanımda gücü olanı
Şuna
Yanaman, ah yanaman, vefasızdan tanaman, kalbimden nefret bilen, seni oylat kalaman. Yanaman, ah yanaman, vefasızdan tanaman, kalbimden nefret bilen, seni oylat kalaman.
Rahmat Albani bilan.